Hamma salom bilan, sizlar bilan Mikko bo'laman. Bilan bugungi videomizda biz o'sha Roblox o'yinini o'ynaymiz. Qanunda ketdi do'stlar. Mana bu o'yin Brentonga o'xshaydi. What the fuck, onka, what the hell? Qaranglar. O'yinni ko'rsataman sizlarga. Mana shunaqa qilib yugurasizlar va mana bu to'fon ketadi. Yugur, yugur, yugur. Okey, qaysi birini olamiz? Yo, to'xta, to'xta, o'ldirmayman. What the fuck? Hozir mana shuni olamiz. Okey, okey, $2 beradigan. Boshqalar-chi? What the fuck? Do'stlar, like ili obunani bosib qo'yamiz. What the fuck? 9K bo'lsak, Okey. Okey, okey, okey. Yugur. Yugur. Хорош. Хорош. Зато bitta Brenton oldi-yu. Okey. $15. Do'stlar, like-ni bosib kommentariyalarni. Oh! What the fuck? 6 7 6 6 7. Okey. $9. 17 ham bor. Bitta qizli bor. Okey, хорош. Хорош, like bosib ili kommentariyalarni to'ldirib boramiz. Chotki 6 7. Okey, хорош. What the fuck, damn bro. Okey. Hey. Like what? Wobble. 6 7. Okey, okey, okey. Bu o'yin albatta Brenton o'yiniga o'xshaydi, lekin bu yerda Brentonlarni qutqarib qolishimiz kerak. No, okey. Like ili obunani bosib qo'yamiz. Yugur, yugur, yugur. Ulgurmayman. What the fuck? 180 mingga ko'tarsak bo'ladigan. Okey, buni ko'taramiz. 6 6 7. Xo'sh, bo'l. Mana nechadan beradi? 2K. Okey, xo'sh. Internet o'xshamay qoldimi yo? Nima shunga? Nima shu? Okey, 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 yuguramiz, yuguramiz. Ha, ishlamayapti ekan. Hozir do'stlar, va mana buni ko'taramiz endi. What the fuck? Mana bu 10-levelga olib chiqamiz demoqchi edim. 16-level. 20-level. What the fuck? Okey, yaxshi. 20-level 19 va bunga 88 ga what the fuck? Va mana maksimalni kuchaytirdim. Shiringa yo'q. Ketdi o'tdi. Ko'targan olmoqchi bu basharang agar. Yana topamiz. Yugur, yugur. O, topdim. Tay, what the fuck? Yo'q bo'lib ketdi, yo'q. What the fuck? Va bu o'yinda o'zlaringizlar bitta nolda Brainton bo'ladi. Sizlarda kirgandan ko'p Brainton bo'lmaydi albatta. Lokomotivda What the fuck? Uchib ketdim-u. Yuguramiz. Yep, iblat. Do'stlar, chag'ib ketyapman-u. Boyagina 67 ko'rgandim. Los 67 ko'rgan. O, maymunchami bir shiringa. What the fuck? 700 ming let's yo'q. No, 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 no. Eng qiyin ekan. Yo, what the fuck? What the fuck o'tkazdim. Bitga necha ming kerak? Ikkinchi qavatda o'tishimiz uchun 1 million. Ha, mana 1 million bo'ldi. Okey. Birinchi etaj, ikkinchi etaj ochildi bo'ldi. Okey. Bitta qadam bilan yuraman va mana pul. Yugur, yugur, yugur. Yugur, what the fuck? What the fuck? Sen ham shu yerda chiqasanmi? Yo, legendarni yo'q. Bu legendarnimi? What the fuck? What the hell, bro? Nima edi u? What the fuck? Mana bo'ldi. 1 million. 10 million ekan, what the fuck? 500 ga. Okey. Oh, god damn, bro. 2 million ekan. No, okey. Oh, what the fuck? Ulgurolmay. Qotib qoldi, do'stlar, qotib qoldi. What the fuck? Okey. 67, 67. 6, 6, 7. Men ba'zan 6, 7 ga to'lib ketadi. What the fuck? Uchidosh. Shu yerga, bu meniki ekan-a? Okey, endi buni leveling ko'taramiz. Okey, what the fuck? Leveling ko'tarmasak, levelni masalan puli judayam kam bo'lsa, sizlarga ko'p pul kelmaydi. U 20-level. Qirqga, okey. 106ga, хорош. Bitta qo'ysak bo'ldi-yu. Bu yerda esa okey, okey, хорош. Nechaga? 4ga. Okey, hammasidan bitta-bitta. What the fuck? To'xta, pullar yetmaydi. Mana shuncha yetadimi uka? Endi eng maksimalni eng oxiriga boramiz. To'xta, to'xta. Bo'ldi. Yugur, yugur, yugur. Yugur. What the fuck? No, do'stlar, hammaga xayr bo'ladi, bola. Sizlar bilan Mika bo'la. Hammaga xayr, sizlar bilan Mika bo'la. Ham boshqa videolarda ko'rishguncha hammaga xayr. Va mana shu nikka друзья tashlab qo'yinglar. Sizlar bilan videolarimiz. Hammaga xayr. Bu video albatta ikkinchi qismi ham chiqadi. Olg'a, let's go. 10 ta like yig'amiz. Olg'a.